Hayotga oid xabarlarga qaytamiz. Hujjatlarni qalbakilashtirish, muayyan huquq beradigan yoki muayyan majburiyatlardan ozod etadigan rasmiy hujjatlar, shtamp, muhr, blankalar tayyorlash va foydalanish bilan bog'liq jinoyat hisoblanib, unga huquqiy javobgarlik belgilab qo'yilgan. Bunday harakatlar takroran yoki xavfli retsidivist tomonidan, bir guruh shaxslar tomonidan oldindan til biriktirib sodir etilgan bo'lsa, jazo yanada kuchaytiriladi. Farg'ona viloyatida soxta hujjat tayyorlash bilan shug'ullangan kimsalar qo'lga olindi, hozir shu haqda. Qo'limda xorijga chiqish pasporti. Ushbu pasportni fuqaroga faqatgina belgilangan tartibda tegishli organ xodimlari topshiradi. Lekin oramizda o'z nafsiga qul shunday kimsalari borki, ular mana shunday hujjatlarni soxtalashtirish orqali mo'may daromad ko'rishni ko'zlashadi. Farg'ona viloyatida aynan mana shunday holat aniqlandi. Mazkur hujjatlarni nima maqsadda qalbakilashtirganmiz? Bosh yerga egilganicha qilmishidan pushaymonligini aytayotgan mana bu yigitlar ham bilib yoki bilmay soxta hujjat tayyorlash orqali mo'may daromad ko'rmoqchi bo'ldilar. Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali to'g'ri aloqaga chiqdi, pasport, viza kerakligini aytdi. Uni gaplashdinglar hani va u odam kelishib danilarni oldim va men tayinlab bergan odamga tashladim. Maqsadimiz endi pul bo'lgan, o'sha pulga qiziqib shu yerga kirib oldik. Ijtimoiy tarmoq orqali bir-birini izlab topgan yigitlar buyurtmachidan avvaliga 3 million so'm oladilar va shundan so'ng ishni bitirib berish uchun yana 1700 AQSh dollari talab qiladilar. Internet tarmoq orqali meni saytim bo'yim, tibbiyona bola yozgan, menga hujjat qilib bering degan, albatta bola hujjat qilib bering degan. Qanaqa hujjatlar? Pasportlar bor, viza bor, travel bo'lgan. Telegram orqali hujjatlarni qilib bering deyishgan, xohishlarga qarab hujjatlarni qilib berganman, qalbakilashtirganman. Ishimiz oxiriga yetmadi, qo'lga tushdi. Qiyashimizdan pushaymonmiz, boshqa qaytaringiz, ketishlarini so'raymiz. Ha, o'zlari aytganlaridek, ularning rejasi amalga oshmadi va qabih ishlariga o'z vaqtida chek qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi transport va turizm obyektlarida xavfsizlikni ta'minlash departamentiga Marlon shahrida yashovchi 2 nafar shaxslar fuqarolarga qalbaki hujjatlar, ya'ni xorijga chiqish biometrik pasportlari, ID kartalar, haydovchilik guvohnomalari, chet elga chiqish uchun vizalarni qalbakilashtirib sotayotganligi haqida bildirib kelib tushgan. Mazkur bildirga asosida tezkor xodimlar tomonidan tadbir o'tkazilib, 2 nafar shaxs ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Mazkur shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 228-moddasi 2-qismi AB bandlar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilgan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan yuritilgan dastlabki tergov harakatlari tamomlanib, qonuniy chora ko'rishlik uchun tegishli sudlovga yuborildi. Huquq buzarlar qilmishidan pushaymon, biroq endi kech. Balki shuning uchun aytsa kerak, so'nggi pushmon o'zingga dushman deb. Xulosani o'zingizga qoldiramiz. Ogoh bo'ling. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.